Mana shu 600 minglik dazmol tekinmi shunda mana shu? Ya qo'ysanglarchi. Juda ham ko'pchilik biladigan Laretto brendidan, juda ham sifatli brend, ko'pchilik biladi. Xuddi shu brenddan xohlagan kir mashinanglarni olasizlar, arzonchiga kelib, boyagi dazmol tekinga shundoq qo'shib beriladi. O'ylashinglar mumkin, narxini o'zgartirib qo'yib o'sha dazmolni ichiga ham tiqib yuborgan deb o'ylashinglar mumkin. Kelinglar, bizda unaqangi yolg'on yo'q, mana narxi, hozir sotayotgan narximiz 3 million 15 ming so'm. Bu 6 kiloligi o'sha 3 yil o'ziga, 10 yil motoriga, xullas garantiyali, eng ishonchli, eng premium качество si shunaqangi narxda sotilyapti. Kelinglar, shu narxni berib olib ketinglar, boyagi 600 minglik bu o'zi bundoq turib qolib ketsa o'chadigan, xullas eng aqlli dazmolimizni shundoq tekinga qo'shib beramiz. Ya'ni bu kirmoshina sizlarga 2 million 400 ming so'mga aylanyapti. Nafaqat buni, bu 3 million 15 minglik modeli bo'lsa, bundan tashqari 7 kilolik, 8 kilolik, 10 kilolik farqi yo'q. Laretto brendidan kelib kirmoshina olinglar, bitta dazmol bonusiga olib ketinglar. Ulgurib qolinglar, arzonchilik hamma filiallarida bu amal qiladi. Diqqat qilinglar, 31 maygacha. Kuni cheklangan, shoshilib ulgurib olinglar. Bunaqangi imkoniyat manimcha hadeb bo'lavermaydi. Ya'ni 1 + 1 ga barchalarni taklif qilamiz. To'liq ma'lumot mana shu telefonda.